Yaxshigina din yo'lida ketayotgandingiz. To'ylarda ham ko'p ko'rib qolyapmiz. Alloh sizdan rozi bo'lsin. Men ahli ilm yoki qori emasman. Siz kabi Allohning yerdagi bir quliman. Endi men O'zbekiston Respublikasining fuqarosiman. O'zbekiston mani vatanim. Vatanni sevish ham iymondandir. Birinchi o'rinda men kanallarimga video joylayotganimda oxiratimni va bu qo'yayotgan videolarim meni oxiratimga ziyon yetkazib qo'ymaydimi va ko'rayotgan tomoshabinlarning vaqtini o'g'irlab qo'ymaydimi? Tushundingizmi? Keyin ota-onamning sha'ni, aka-uka, opa-singillarim, ahli ayolim, farzandlarimni sha'nini ham o'ylab video joylayman. Ertaga ushbu qo'ygan videolarimni oila davrasida bemalol xotirjam ko'rib o'tira olamanmi degan savolni birinchi o'zimga berib, keyin video joylayman. Endi qo'shiq masalasiga kelsak. Man O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist unvoni ham kerak emas. Xonandalikka da'vogarchiligim ham yo'q. Ko'rdingizmi birorta qo'shiqlarimda belingdan, labingdan, kechagi tun uyingga borgan edim degan so'zlarni ko'rdingizmi? Vaholanki to'ylarga borishimiz sababi ham to'ylarda qomatini, shakl shamoyillarini reklama qilib, so'zida, nutqida umuman ma'no jihati yo'q, faqat usul, muzikaga, raqsga tushib, qomatlarini qilib, likanglab, qanaqadir narsalarni qilib, o'zidan просмотр qilib, xalqimizni, yoshlarimizni miyasini rasvo qilib ketayotgan joyga, tikon ekilayotgan to'yxonalarga kirib, ikki og'iz shirin so'zli, shukurni ado qiluvchi, ota-onani hurmat qiluvchi, farzandlarni, qiz farzandlarni e'tirof qiluvchi qo'shiqlar bilan kirib borsak, bunisi yomonmi? Ha? Kirib bir dona ham gul ekib chiqsak, bunisi yomonmi? Maqsadim shu vatanimni kelajak yoshlarini ongini zaharlayotganlarni yo'lini to'sib, yaxshilik gulini ekish. Endi umrani ham sayohatga aylantirmang degan qo'shiq qo'yganimizda kommentariyasini topolmay qoldim, to'lib yotibdi. Mana ko'ryapsizlar, 5 milliondan oshiq ko'rilgan, kommentariyasini ham ko'rib turibsizlar. Kirib YouTube kanalimga kiringlarda, Shavkat Zufxor umrani ham sayohatga aylantirmaydi deb yozinglar, qo'shiq chiqib keladi. Kommentariyasini o'qinglar. 95% haqiqat deb yozgan. Bir inson qaysidir qo'shig'imni kommentariyasiga umra masalasiga aralashtirmasdan ham qo'shiq qilsa bo'lar ekan deb yozib bo'ladi. Unga men o'zimdan o'zim aralashmayman. Bundan 2 yil oldin bir beva ayol menga telefon qildi. Shavkat aka, turmush o'rtog'im vafot etgan, o'zim kvartiradaman. Farzandim срочный operatsiya qilmasak bo'lmaydi, 7000 dollar kerak. Men telefon qildim. Aka ukalaringiz yo'qmi? Ha, yo'q, yolg'iz qizman. Eringiz, aka ukalar yo'qmi? Bor. Ular yordam berishdi, hatto uydan ham chiqarib yuborishgan. Biz uchta o'g'limiz, sig'mayapmiz deb chiqarib yuborgan. Keyin hayron bo'ldim. O'lib ketgan jigarini, farzandini o'ylamaydigan, xotinini o'ylamaydigan qiyomatda qanaqa javob beradi degan narsa meni qiynaldi. Bo'ldi, boraman deb bordim. 3 kun o'tib bordim. Borib telefon qilyapman, qilyapman, olmayapti. Jahlim chiqyapti. Shayton ket, sen kelding deyapti. Farishtalar sabr, kutganiga ham ajri bor deyapti. Kutdim, keldi. Ming bor uzr aka, kechiring. E, qanaqasiz, man sizga ishim ko'p. Men telefon qilganda oling, man ishlarim ko'p, borib video olib ketaman deb keluvdim desam. Endi Toshkent viloyatida bo'layotgan joyda, manzilini aytmayman. Mulla akam ayoli bilan umraga ketayotganda borib qo'ymasam gapirishadi dedi. Iya dedim. Sizni turmush o'rtog'ingizni akasi xotini bilan umraga ketyaptimi? Ikkalasiga o'sha paytda 1250, 1300 dan edi. Er xotin ikkalasiga kamida 2,5 ming, 3000 dollar ketadi. Kelib ehsondan kelganini katta qilib ziyofat qiladi, u yoqqa 5000 dollar ketadi. O'shani sizga bersa, o'lib ketgan jigarini farzandiga, yetim bolaga operatsiyasiga bersa, eng ajri shunda emasmi dedim. Desam, ey, qo'limga 100 dollar berib, biz umraga ketyapmiz, duo qilib qo'ying, mana bizni ehsonimiz deb 100 dollar berdi deyapti. Ko'ryapsizmi? Yetim bola, o'zini jigarini bolasini. Endi umraga ketyapti. Endi o'ylang, o'sha umra afzalmidi yo ukasini bolasi yetim bolani operatsiyada jonini saqlab qolish afzalmidi? Hozir shunaqa riyolar ko'payib ketdi. Men juda ko'pchilikni ehson bo'yicha ichida yuraman, juda ko'pchilikning ichida yuraman. Ichida yurganimdan keyin vaholanki juda ko'p ayollar, ajrashgan ayollar aytadi. Qayna qaynatam meni ajratib yubordi, farzandlarim, to'rtta bolam yetim qolib ketdi, alimentim bermayapti. Vaholanki qayna qaynatam hozir umrada yuribdi, umraga ketishdi. Menga telefon qilib, mendan rozi bo'ling, biz umraga ketyapmiz deb ketdi. Iye, haydatib yuborib, qanaqa qilib rozichilik so'rayapsan? Aliment pullarini to'lamasdan. Erim o'rtoqlar bilan umraga ketdi, lekin bolalarini maktabga kiyimi yo'q. Qani adolat? Ha, siz umraga aralashma deganingizga. O'shandan keyin men video qildim. Qo'shiq qildim shuni. Kimnidir qalbiga yetib borsin deb. Juda ko'pchilik tafakkur qildi. Bir ikkitasi yozdi ham. Men to'g'risini aytaman, meni Alloh kechirsin. Men haqimda aytilgan qo'shiq ekan deb. Qancha-qancha insonlarni tafakkur qilishga chorlaydigan qo'shiqlar qilyapmiz. Bunisi yomonmi? Ha? Bu nimasi yomon? Qo'shiq aytmang, ovoz. Meni ovozimga qiziqmang. Meni qo'shig'imni klipiga, so'z mohiyatiga e'tibor bering. Men ovozimni bastakorlarga borib, zo'r qilib filtrlab bering, чётко qilib bering, sun'iy intellektni zo'r qilib bering demayman. Men qanday bo'lsam o'shundayligimcha tozalab bering, bo'ldi. Ertaga to'yga borib aytganimda ham ovozim bir xil tushsin deyman. Tushunyapsizmi? Men O'zbekistonda Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist unvoni ham kerak emas. Tushunyapsizmi? Xonandalikka da'vogarligim ham yo'q. Ba'zi bir qo'shtirnoqchilik san'atkorlar, bu ham boshladim, yo'q. Mana jikir-jikir qo'shiqlar to'ylarda yugurtirish uchun emas. Odamni qalbini erituvchi qo'shiqlar. Baraka topkurlar. Bir kommentariy yozganingizda meni kanalimga kirib полный kuzatib chiqing. Bir qo'shiq joylayapmanmi, qo'shig'imni полный eshiting. Bu nima haqida aytyapti? Baraka topkur. To'ylarda yurganingizni ko'rib qoldik. To'yga borsangiz hozir avratini, shakli shamoyilini reklama qilib, so'zida bir ma'no yo'qlar jiping-jiping qilib o'ynatib, yoshlarimiz ongini zaharlab kelyapti. To'yxonalarda tikonni ekib yotibdi. Biz ikkita, uchta qo'shig'imiz bilan kirib, bir dona bo'lsa ham gul ekib chiqsak, qancha manfaat kelajagimiz uchun. Menga bir ustozimiz aytgan edi. Hozir hamma internetda tikon ekib yotganda siz gul eking, bir dona bo'lsa ham chekinmang. Buni ajri bor. Sizning bir donagi qo'shig'ingiz, bir dona ibratli roligingiz orqasidan bir inson yaxshi yo'lga, ota-onasini e'tirof qilsa, silai rahmda mahkam ushlasa, bunda qancha ajr bor? Bilyapsizmi? Kommentariy yozayotganingizda meni полный o'rganib chiqing, videolarimni ko'rib chiqing, keyin xulosa qiling. Biz hammanglarni yaxshi ko'ramiz. Bizni maqsadimiz mana shu vatanni sha'nini himoya qilish va yoshlarni kelajagini yaxshilikka yetaklash. Hammanglarni yaxshi ko'raman. Assalomu alaykum.